Tomorqa qo'shimcha daromad manbai bo'libgina qolmay, aholi bandligini arzonchilikni ta'minlashning samarali yo'lidir. Andijon viloyatida tomorqachilarning yiliga 2-3 marta mahsulot yetishtirishga ko'maklashish uchun amaliy seminarlar tashkil qilinmoqda. Viloyatda ayni paytda 601 mingta xonadonlarning 25.6 ming gektar tomorqa yerlari mavjud. Ularning 60%ida 3 martadan, qolgan 40%ida esa 2 martadan hosil olish kerishildi. Qolaversa 14 ming xonadonda yengil konstruksiyali issiqxonalar tashkil etilib, 183 gektar tomorqa yerlarida aholining 2-3 martadan hosil olishi uchun ko'maklashildi. Buloqboshi tumani Yuksalish mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi Hanifa Qurbonova 8 sotxlik tomorqasining bir qarichini ham bo'sh qo'ymaydi. Xonadonidagi issiqxonalar qishin yozin hosil bersa, ochiq maydonda erta bahordan qishloq xo'jaligi mahsulotlari bo'y ko'rsata boshlaydi. Mehnat ortidan kelayotgan daromadining esa cho'g'i baland. Bizning xonadonimizda 3-2 sotidan 6 sotli tuplisamiz bor. Birinchi bu yerga ismaloq sochdik. Ismaloqimizdan 10 million daromad oldik. 10 mingdan 15 mingdan sotdik. Buni foydasini ko'rib endi orqasidan bulg'or qalampir ekdik. Bundan ham xudo xohlasa 20 million 25 million foyda qilish niyatimiz bor. Boshqa tiplisalarimizga piyoz ekdik, ko'chat qilib sotdik. Bundan ham 5-6 million foyda qildik. Yana boshqa tiplisamizda pomidor, badringlarimiz bor. Ularni ham hozirda pishganlarini sotib daromad qilyapmiz. Jalaquduq tumanida esa aholi asosan pomidor va bodring yetishtirishga ixtisoslashgan. Ushbu jarayonlarda 6553 nafar fuqarolarning bandligi ta'minlandi. E'tiborlisi, ular tomonidan yetishtirilayotgan mahsulotlar nafaqat ichki bozorga sotilyapti, balki xorijga ham eksport qilinmoqda. Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikistonga yiliga 10 ming tonna badring, 15 ming tonna pomidor eksport qilinadi. Bu orqali 5 mingga yaqin aholi bandligi ta'minlangan. Mol hosil hamda yuqori daromadga erishish uchun eng avvalo aholida yerdan unumli foydalanish bo'yicha yetarli bilim va ko'nikma bo'lishi kerak. Ayni maqsadda viloyat fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari bo'limi tomonidan joylarda amaliy seminarlar, o'quv mashg'ulotlari tashkil etilyapti. Fermerlar kengashining jamg'armasi mablag'i hisobidan issiqxona qurib berilyapti. Parandachilik, asalarichilik yo'nalishida ayollar daftariga kiritilgan har bir ayollar, xotin-qizlarimizga kungacha 244 million so'm jamg'arma mablag'laridan 588 nafar xotin-qizlarimizga kredit mablag'lari ajratib berilib, ularni tomorqalarda bandligi ta'minlandi. Shu tariqa ko'plab aholi kambag'allikdan chiqib, daromad manbayiga ega bo'lmoqda.